Bir inson men bilan nohaq tortishib, qattiq xafa qilsa, men unga sen bilan qiyomatda gaplashamiz deb aytishim noto'g'ri bo'lmaydimi? Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Agar bir kishi ikkinchi kishini mahzun qilib qo'ysa, xafa qilib qo'ysa, bu o'rinda misol uchun uni haqorat qilib qo'ysa, yoki uni molini o'g'irlasa, moddiy yoki ma'naviy bir zararni yetkazsa. Ana shunda bu odam, ya'ni zulm ko'rgan odam, sen bilan qiyomatda gaplashaman desa, mana shu qilgan ishi to'g'rimi, noto'g'ri? Xo'p, endi bu odam zulm ko'rgan bo'lsa, uni qiyomatga qoldirishligi o'zini ishi, lekin uni avf etishligi bu go'zal xulqlar sarasiga kiradi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, yomonlikning jazosi xuddi o'ziga o'xshagan yomonlik. Ya'niki kimdir birovga xiyonat qiladigan bo'lsa, zulm qiladigan bo'lsa, uni haqqi olib beriladi. Endi kim avf etib isloh qiladigan bo'lsa, uning ajri Allohning zimmasidadir. Ya'niki Alloh taolo unga ajr beradi. Oyati karimani davomida Alloh taolo marhamat qiladiki, innahu la yuhibbul zolimin. Alloh taolo zulm qilguvchilarni yaxshi ko'rmaydi deb marhamat qiladi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilarki, sadaqa qilishlik bilan bandaning moli dunyosi faqat ziyoda bo'ladi. Avf qilishlik bilan Alloh taolo bandaga faqat azizlikningina ko'paytirib beradi. Bir banda kamtar bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo uni shonini, obro'yini yuqori ko'taradi deganlar. Demak, bir kishi o'zini haqqidan kechib avf etadigan bo'lsa, uni o'tib yuboradigan bo'lsa, inshaalloh taolo bu insonga Alloh taolo dunyoda ham oxiratda ham azizlikni ato qiladi. Yana bir hadisda payg'ambar alayhisalotu vassalom marhamat qiladilarki, kim kechirsa kechiriladi deganlar. Boshqa bir hadisda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, rahm qilguvchilarni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Yerdagilarga rahm qilinglar, osmondagi zot sizlarga rahm qiladi degan. Demak, rahm qilish degani nima degani desa, bir inson o'z do'stini, bir mu'min qadrdonini xatosini kechib o'tib, uni avf qilib, unga rahm qilishlik. Demak, Alloh taolo bu bandasiga ham o'zi qiyomat kunida inshaalloh rahm qiladi. Shuning uchun mu'min kishi kechirimli bo'lishlik kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu ummatni kechirimli bo'lishlikka tavsiya qilganlar. Bu go'zal xulq, bu go'zal xulqlar sarasiga kiradi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.